Xo'p, jigarlar, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Bo'riya jigarlar. Bugun sizlar bilan prank ham qilmaymiz, hujum ham qilmaymiz. Nima qilamiz desanglar, sotamiz bu narsalarni. Olib sotar bo'laymikan jigarlar? Hozir mana mashinalarni sotamiz. Xo'p, jigarlar, bunimiz Nissan Titan bo'ladi jigarlar. Shaxsan o'zim minganman. Men ham sotib olganman buni. Hop, buni sotishimizga to'g'ri keladi jigarlar. Takni ozgina obzor qilamiz. Hop, go'sht narxi 7 million, egalari 3 ta, nomerlari 3 ta 9 jigarlar. Hop, masla jigarlar. Ko'ryapsizlar, umuman et qirilmagan. Bundan bu yog'iga so'kmasdan video olishga harakat qilaman jigarlar. Bunimiz sotishimizdan maqsad nima desa bo'ladi? Yangi mashina olmoqchiman jigarlar. Hop, buni qanchaga berib yuboraman? Obunachilarimga mayli mana qancha desa bo'ladi? 1 million tushirib beraman jigarlar. 6 millionga sotib yuboramiz buni. Tak, Mazda jigarlar. Buni sotmayman, nimaga desanglar, konkurs 100 ta bo'lsam, konkurs qilsam birinchi o'ringa shu Mazdani qo'yib yuboraman jigarlar. Mana 2,5 million, 36 kilometr yurgan, yil 2026, yangi avgust oyida chiqqan jigarlar. Egalari bitta o'zimman. Bu keysdan tushdi jigarlar. Buni konkursga qo'yib yuboramiz birinchi o'ringa. Xo'p, bu ko'ryapsizlar, nomerlarni 3 ta B Bo'riyaga atalgan. Buni sotamiz buni ham. Tak, buni holatlari ideal 2026-yil kecha chiqqan salondan. Bu ham keysdan tushdi jigarlar. Buni sizlarga qanchaga berib yuboraman? 7,5 millionga, chunki bu normalniy yuradi jigarlar, 294 tezlik. Tak, bu uyimiz ham sotiladi jigarlar, Yujnidan uyimiz. Ko'ryapsizlar, 6 tacha mashina chiqadi. Hop, hozir tashqarilarini ham tanishtiraman. Mana remkasi adashmasam 2. Hozir jigarlar. Remkasi 2 jigarlar. Nimaga shunaqa deydi jigarlar? Mavjud emas deyapti. 2 etajli qilmoqchi bo'lsam. Tashqarilarini tanishtiraman. Bu uyimiz Yujnida joylashgan jigarlar. Shunday Yujnidan inkassatordan oldin kirganlaringda 2-mahalla oxirgi uydan 4 ta oldingi uy mana jigarlar. 331-uy. Aynan oilam ham shu yerda joylashgan jigarlar. Haddi kelsalar ham bo'ladi. Hop, uyda holati o'rtacha, garaj 6 ta, narx 8 ming, solig'i mana egasi o'zimman jigarlar. Hop, ozgina xonalar bilan tanishtiraman. Bu qayta ekan. Bu hojatxona ekan, kiraverishda hojatxona, eshigi yo'q ekan, befarosatda. Soatimiz bor, soatimiz ishlamaydi. Tuktuk ekan. Bu oshxona jigarlar, bitta ovqatlansalaring bo'ladi. Haddi kenaya bilan bu spalni jigarlar. Ikkitadan televizorlar bor. Kenaya kino ko'raman deydi. Bittasi kino ko'radi, bittasi sizlar futbol ko'rsalaring yoki boks, MMA'lar ko'rsalaring bo'ladi jigarlar. Hop, videomizni oxirigacha ko'rmaydiganlar bor ekan jigarlar, haddi xafa qildinglar. Video chiqishini oxirigacha kutadiganlar ham bor ekan, ko'radiganlar ham bor ekan. Bir-ikkita odamdan eshitdim, obunachilarim aytdi, video qachon qo'yasiz deb. Video qo'yishga qaror qildim jigarlar. Mana Mazdani qo'yamiz jigarlar. Konkursga birinchi o'ringa Mazda, ikkinchi o'ringa
1 million pul, 3-o'ringa 500 ming pul. Xo'p, jigarlar, agar 100 ta bo'lsa, o'tgan safargi turnirimizga kela olmaganlar bor. Bu 100 ta bo'lganimizdan keyin hammani chaqiramiz. Bu umuman kim kelishni xohlasa hamma keladi. Nima qilamiz unda jigarlar? Berkinmachoq qilamiz, berkinmachoq. Shu jigarlar, qalay? Video yoqdimi jigarlar? Video yoqqan bo'lsa like, obuna bosib qo'yinglar. Tezroq 100 ta bo'lsa shu mazzani qo'yib yuboramiz konkursga. O'zim menganmi eslab yurasizlar, bo'riga menga konkurs to'yganimda bergandi. Mana jigarlar. Egalari bitta emaslar, tog'izda jigarlar. Hop. Reklama xizmatlarimiz ham mavjud. Jigarlar sotmoqchi, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Sotmoqchi bo'lgan uy yoki mashinanglar yoki biznes bo'lsa, bizneslarni obzor qilib beraman. Nomerlarini opitsaniyada qoldiraman jigarlar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan bo'riya bo'ldi. Like, obuna bosib qo'yinglar.